Assalomu alaykum, Sport saytining muhtaram kuzatuvchilari. Biz intervyu rubrikasidan o'rin olgan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bizni navbatdagi suhbatdoshimiz, mehmonimiz kurash bo'yicha olimpiada va jahon chempioni, iste'dodli sportchimiz Umidjon Jalolov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Taklifimizni rad etmasdan studiyamizda mehmon bo'lib turganingizdan xursandmiz. Tayyor bo'lsangiz, savollarni berishdan boshlaymiz. Ben de tayyormuş. Kaçan ve kendi ailede doğulgansız? 2002 yılı Buhara'da doğulgan ben. Ailem tadbirkar, dedem üzeri sporçu bölgen yaşlı ileride ikiyim. Hazırda tadbirkarlığı bundan çoğlanırdı. Doğulganda 21 günlüğümde üzeri niyet kıp gelen kayıyor, bizde kayıyor ileride. Sport gelemeye, kuraşla gelemeye abarıp kayıyor da yat kızı. 21 günlüğümde? Niyet kıp Negin, 3 yaşımdan başlayıp, zelge özlerimden birge abarıp, şunaki çorlandırış başlayanlar. Uşa, benimce dedizler hem, uşa kuraş spor turları bile çorlanan bu seler gerek. Erkin kuraş spor turları. Erkin kuraş bile çorlanan bu seler, sportke kirip geleceğiz hem, cüda acayip bu genelke. Uşa 3 yaşından başlayıp, hazır geçe kuraş bile çorlanan kele yapsız mı? Ya ki, orada mesela, kaysır başka spor turları ya kızıksam, doğulgan. Erkin kuraş bile shug'ullanish to'xtatganim yo'q, lekin u bilan birgalikda shu boks bilan shug'ullanganman, kickboks bilan, dzyudoga borganman. Bundan tashqari, masalan, yakka kurash sport turlaridan tashqari, futbol yoki tennis o'rtoqlar bilan o'ynab turasizmi yoki futbol o'ynaymiz o'zimizni zalimizda ham. Har kuni emas, ya'ni haftada 2 marta 2 soatdan basketbol hozirda o'ynashyapti. Basketbol o'yinini ko'pchilik qiziqib, yaxshi ko'rib o'ynashadi. Yoshligingizdan Respublika Olimpiya zaxiralari kollejida o'qigansiz. 7-sinfdan boshlab Buxorodan 7-sinf o'tgan paytimda Toshkentda Respublika Olimpiya zaxiralari kollejiga o'qishga kirganman. Murabbiyimiz shu Halim Flatovaga va asrigalar qo'llarida shug'lanib hozir kungacha shu Respublika Olimpiya zaxiralari kollejida shug'lanib kelyapmiz. Men endi eshitganman-da, u yoqda ora-orada va yigitchilikda bo'lib turadi, bokschilar, dzyudochilar, taekwondo kurashchilar o'rtasida har mushlashuvlar yuzaga kelib turadi, janjallar bo'lib turadi. Shunaqa narsalarda bo'lgan? Avval yangi kirganda endi hamma bir-bir bilan tanishguncha shunaqa narsalar bo'lgan, to'polonlar bo'lgan. Keyin undan keyin Respublika Olimpiya zaxiralari kollejida oldin hamma sportlar alohida bo'lardi. Bitta obshchitada masalan boksyorlar alohida, voleybollar alohida shunaqa qilib 3-chi kursgacha bitta joyda bo'lardi. Hozirda unaqa tizimni o'zgartirishgan. Hammani birga qo'shib tashlashgan. 7-chi sinf o'rtoqlashi bir-biri bilan hozirda unaqa to'polonlar kamdan-kam kuzatiladi. Lekin sizda bo'lgan. Bizda ham uncha ko'p bo'lmagan, chunki hamma o'rtoqlarimiz bilan sportchilar bilan yaxshi bo'lganmiz. Do'stlashib O'z yoshlikdan bosiq bola bo'lganmisiz? Va sportchilar ko'pchiligi baribir nisbatan og'ir bosiq bo'ladi yoki qandaydir janjalkash bola bo'lganmisiz? O'sha maktabda o'qib yurgan paytlaringizda. Yoshingda shuyuq bo'lganman. Undan keyin sportga qatnashib, sal bosiq bo'lganmizda. Sizni faoliyatingizdagi eng yuqori cho'qqi baribir o'sha Buenos Airesdagi 18 yil o'smirlar olimpiadasida chempion bo'lganingiz. O'sha paytlar har bitta raqibingizni deyarli ochko bermasdan yutardingizda. O'sha davrni eslab xotiralar bilan o'rtoqlasha olasizmi? O'sha Argentinaga borganingiz, har bitta o'sha bahsdan oldin murabbiylaringiz motivatsiyalari, o'shalar haqida. Oldin biz Olimpiya kollejida o'qib yurgan paytimizda, masalan, 55 kiloda o'sha payt Olimpiyada 48 kiloda kurashganman. Shu 48 kiloda kurashgan paytlarim o'zim 55 kilo shunaqa vazn, o'zimda shunaqa 55 kilo bo'lardim. Olimpiya kollejida 55 kilolik bolalar bilan emas, 70 kilo, shu 75 kilolik bolalar bilan ham kurashib, murabbiyimiz trofiya qildirardi. Shunga musobaqada chiqqan payt o'zimizni raqiblarimizdan kurash sal osonroq kechgan. Keyin har kuni rejimda bo'lib, murabbiylarimiz bizga bergan nima? Ko'rsatmalarga to'g'ri amal qilib, shu kungacha shug'ullanib kelganimiz uchun yaxshi bo'lgan deb o'ylayman menimcha. O'sha olimpiadadagi eng qiyin jang siz uchun qaysi biri bo'lgan? Eng qiyin jang o'sha finalda gruziyalik raqib. Gruziyalik raqib. U ham 3 marta jahon chempionatida sovrindor bo'lgan, Yevropa chempioni bo'lgan gruziyalik sportchi bilan qiyin kechgan.
o'sha davrlarni ham eslab oldik. Keyin bir o'rtada shunaqa taxminlar bo'ldi. Sizda biroz yulduzlik kasalligiga chalinib qoldi degan gaplar bo'ldi. Bunga munosabatingiz qanaqa? Bilmadim, lekin tanigan odamlar bo'lsa agar o'zlari bilishadi. O'ylashim bo'yicha unaqa bo'lgani yo'q. O'zi birdaniga kelgan mashhurlik, masalan, baribir chempionatlarda yutgansiz, O'zbekiston chempioni bo'lgansiz, lekin baribir Olimpiada, o'smirlar Olimpiadasi bu juda katta maqomda. Keldingiz, masalan, hayotingizda nimalar o'zgardi o'sha Olimpiadadan keyin? Deyarli ko'p narsa o'zgarmadi, lekin ko'pchilik tanishdi. Masalan, Olimpiya qo'mitasidagi boshqa joydagi katta-katta sportchilar ko'pchiliklari tanib olishdi. Hurmat qilish boshlashdi. O'zi ba'zi bir sportchilarda shunaqa qarash bo'ladiki, kattaroq turnir oldidan kichkina musobaqalarni qandaydir o'tkazib yuborish yoki ularda bor kuchi bilan ishtirok etmaslik degan narsa bo'ladi. Sizda bu narsa bormi? Bizda murabbiyim Hanif Latifaga o'zlari masalan katta musobaqadan oldin 3-4 ta musobaqa bo'lsa, agar hammasiga ham qo'ymaydilar-da. Keraklisini tanlab, shunga bitta musobaqadan oldin, kerakli musobaqadan oldin bitta nima deydi, tayyorgarlik musobaqa, shu kontrol, shunaqa musobaqada qo'yib, keyin shu tanlagan musobaqalarda kurashaman deb. O'sha yil oldidan asosiy musobaqalar o'zingizlar uchun tanlab olasizlar. Murabbiyim aytgan musobaqalarda kurashaman. Xo'p, yaqinda Turkiyada bo'lib o'tgan Islom birdamlik o'yinlarida ham qatnashdingiz, hammasidan medal kutuvdi, chempionlik kutuvdi. U yerda nima bo'ldi? Islom o'yinlarida to'g'risida aka kutilganday nima natija bo'lmadi. Keyin psixologik nima ham davleniya ham bo'ldi u yerda. Chunki aytilganday, masalan, bir kun oldin bizda Jiribovka degan narsa chiqdi, kimlar bilan raqiblar bilan kurashishlari degan narsa chiqadi. Biz borganda tarozidan o'tdik, hamma narsa o'tdi. Birinchi raqibimiz Qozog'istonlik edi, keyindan keyin Afrika edi, Afrikadan keyin nima Albaniyalik sportchi edi. Finalda Ozarbayjonlik sportchi bilan kurashimiz kerak edi. U yerda unaqa borgandan keyin tarozidan keyin kurashgani kelganimizda o'zlari almashtirib tashlashgan. Unaqa o'zi mumkin emas, almashtirib tashlashgan. Shu birinchi guruh Qirg'izistonlik raqib bilan chiqdi. Ikkinchi guruhda shu Tokio Olimpiadasi kumush medalni qo'lga kiritgan Ozarbayjonlik sportchiga yutqizib qo'ydim. Demak, endi haqli bo'lgan ekan. Nasib qilgan shu ekan. Xo'p, yana yaxshilikka bo'ldi bo'ylayman. O'shada o'sha mag'lub bo'lgan kuningiz Bolgariyaga o'sha yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatiga yo'l oldingiz, uchib ketdingiz. O'sha kuni ertasi kuni ertalab saharda O'zbekistonga qaytib kelib, qaytib kelgan kunimni o'zida Bolgariyaga uchib ketdik. O'sha bir kunni o'zida Turkiyadan O'zbekistonga, O'zbekistondan Bolgariyaga bu rejada bormidi yoki to'satdan bo'lib qoldi? Rejada bor edi bu. Chunki Islom o'yinlariga tayyorlanish zborimizda, mashg'ulotlarimizda o'sha paytda iltimos qilib, hatto o'zimiz rahbarlarimizga, ularga murabbiylarimizga iltimos qilib, shu jahon chempionatiga borishdi. Meni ham qo'shishlarini iltimos qilgandik. O'sha bizni sostavga qo'shishgani. Tarkibga qo'shilganingiz, lekin masalan, Islom birdamlik o'yinlarida bor kuchim bilan kurashdim deb ayta olasizmi? Yoki masalan, shunaqa tasavvur ham taxmin ham yo'q emasda, jahon chempionatida baribir ishtirok etish uchun jahon chempionatida gap yo'q, zo'r ishtirok etdingiz, oltin medal bu mutlaqo eng zo'r natija, lekin o'sha jahon chempionatida qatnashish uchun Islom birdamlik o'yinlarini qaysi ma'noda qurbon qildi degan taxmin ham yo'q emasda. Bunga munosabatingiz qanaqa? Yo'q, unaqa bo'lmadi, lekin sal azam yo'qligi sababi ham bahona bo'lolmaydi hech qanday. Biroz tobizoligi ham pand berib qo'ydi. Shunaqa bo'ldi. Tushunarli. O'sha Bolgariyada bor kuchingiz bilan qatnashish uchun Turkiyada mana o'zingizni ayamagansiz. Yo'q, unaqa bo'lgan edi. Unaqa narsa bo'lmagan. Bor kuchimizni berib harakat qildik. O'zi o'z oldiga katta maqsad qo'ygan professional sportchilar Olimpiada vazn toifalariga ahamiyat beradi. Siz terma jamoada Tokio 2020 siklida 57 kilogramda harakat qildingizda. Va raqobatda G'ulomjon Abdullayev ustun keldi. Hozir 65 dasiz, bu yerda ham kuchli sportchilar bor edi. Masalan, Abbos Rahmonov.
Paris 2024 siklida ham ichki raqobatda yutqizib qo'yishdan qo'rqmaysizmi? Yo'q, yutqizib qo'yishdan hech qo'rqmayman, chunki nasib qilgani bo'ladi, menimcha. Yo'q, nasib qilgani bo'ladi, albatta. Tokio Olimpiadasida ham 57 kiladan masalan, kurash o'zi naqa niyatimiz ham bo'lmagan. Endi murabbiylarimiz aynan o'zini sinab ko'rsin, nima qilsin, kurashib ko'rsin deyishgani uchun 57 kiloga bir marta vazn yashaganmiz. O'shandan keyin qaytib vazn yashamayman degan. Chunki o'sha payt vaznim 70 kilocha chiqardi, 57 kiloga vazn yashaganman. 13 kilo juda ham charchatib qo'yadi siz uchun. O'zi 65 kilogram siz uchun eng qulaymi yoki aytaylik keyinchalik vazn ko'tarish maqsadingiz ham bormi? Hozircha 65 kilogramda qiynalmasdan vazn tashlab kurashyapman. Keyinchalik Xudo xolasi 74 kilogramga o'tish niyatidaman. 74 kilogramga o'tish niyatingiz bor. Bu keyinchalik deganingiz masalan Parij Olimpiadasi oldidanmi yoki Parij Olimpiadasiga masalan 65 kilogramda borib Parij Olimpiadasida 65 kilogramda Xudo xolasi tushib undan keyin 2 yilcha shu 65 da yoki 70 kiloda kurashib, keyin 74 ga o'tish. Tushunarli. Chunki birdaniga 2 ta deys, 2 ta vazn yuqoriga o'tsa agar, baribir kuch yetmasligi mumkin. Shunga. Qachon butunlay juniordan ketmoqchisiz? Kattalar o'rtasidagi musobaqalarda butunlay qatnashish qachondan boshlamoqchisiz? Shu oxirgi musobaqamiz edi. Jahon chempionati. Jahon chempionati oxirgi musobaqamiz edi. Undan keyin hozir endi kattalar o'rtasida kurashamiz. Tushunarli. 13 yildan beri kattalar o'rtasida o'sha jahon chempionatida oltin medal qo'lga kirita olmayapmiz. O'zi mundoq qarasak, birorta vaznda top 10 da bizni jahon reytingida sportchilarimiz ham yo'q. Bu erkin kurashda biroz pasayish kuzatilayotganidan dalolat bermaydimi? Nima deb aytasiz? Endi sport erkin kurash sport turini tushunadigan odamlar bilishadi. Erkin kurash sport turida qiyin sport yo'q deb o'ylayman menimcha. Chunki butun dunyodan kuchli sportchilar kelishadi. Amerikadan, Rossiyadan, Eronlik sportchilar bor, kurashchilar, Ozarbayjonliklar. Chunki endi pasayish yo'q deb o'ylayman. Chunki oldin kurashchilar bo'lgan bo'lsa ham, ko'pchilik legionerlar bo'lishgan. O'zimizdan hozir o'zbek kurashchilarida Ixtiyor Navro'zov, Bekzod Abdurahmonovlar, G'ulomjon Abdullayevlar, Shakramsiz o'sib kelishib, hozir yaxshi natijalar ko'rsatishgan. Ulardan keyin mana biz Xudo xolasa o'sib kelyapmiz. Niyat qilib, Xudo xolasa Olimpiadalarda oltin medallar qo'lga kiritamiz. Demak, o'sha Artur Taymazovlar natijasini takrorlay, undan ham yaxshilay olishingizga ishonasiz. Xudo xolasa. Siz AQSh o'sha zallarida mashg'ulot o'tagansiz, bir necha marta borib, u yoqdagi muhit va O'zbekistondagi muhit orasida qanday farqlar bor? Farqi biz nima sportchilar kuchli o'zini ustida ishlashadi. Lekin Amerikada erkin kurash sport turi o'zini milliy sport turiga kiradi. Bizda masalan milliy kurash bo'lsa, Amerikada erkin kurash sport turi shu uchun Amerikada juda ham ko'p kuchli sportchilar bor-da. Keyin ularni pozitivniligi bizda rahmdillik bo'lsa agar ularda unaqa narsa yo'q. Yosh bolasi ham, katta sportchilar ham barchasi biz ham gilamga chiqdiki, o'zimizni akamiz bilan ukamiz bilan chiqsa agar ayash bo'ladi. Ularda unaqa ayash degan narsa yo'q. Shunaqa narsalar bizga yoqqanda. Bor potensialni namoyish etib, hatto mashg'ulotlarda ham ishtirok etadi. Bu biz sportchilar o'zi 100% kurashadi, 100% kuchi yetadigan bo'lsa agar kurashga chiqqandan keyin 30-40% ni endi hisoyajon boshqa narsalar bilan 30-40% kurashish mumkin. Chunki yutqizib qo'yishdan qo'rqishadi, boshqa narsadan ertaga yutqizib qo'ysam boshqa musobaqaga borib bilamanmi, boshqa terma jamoaga kirib bilamanmi degan qo'rquvlar bo'ladi. Ularda unaqa qo'rquv yo'qda. Qo'lidan kelgan narsani ko'rsatishadi, bo'ldi, chiqib kurashishadi. Siz juda ham ko'p mamlakat sportchilariga qarshi kurash olib borgansiz. Baribir har bitta davlatning o'zining uslubi bo'ladi-da. Kichkina bo'lsa ham sizlarda seziladi ayniqsa. Qaysi mamlakat sportchilariga qarshi kurashish siz uchun eng qiyini? Eng qiyini menimcha Eron bo'lsa kerak. Eron. Qaysi sabablarga ko'ra buni ham aytasiz?
Çünkü İran'da hem sporçular güçlü, hem kuraşçılar hem güçlü bazılar. Şu top üçlerle de duruşadı, bunun cahonda. Onlar hem şu yaş tarafı yaklaşadı da güçlüydü. Güçlü, o zaman UFC'ni kuzatı barasın, yaka kuraşla MMA'ni? Bazı da kuzatmamız. O zaman, bilemiz. Jahonga mashhur ko'p MMA ustalarini bazasi kurash bo'ladi. Sizda UFC ga o'tish, o'z MMA bilan shug'ullanib, keyinchalik UFC ga o'tish rejangizda bormi yoki umuman yo'qmi? Bunaqa reja hali yo'qligi o'ylaganim yo'q. O'ylab ko'rganingiz yo'q. Masalan, bu ham o'ziga yarasha bir bosqich, yana tashlangan qadam sifatida aytish ham mumkin-da. Aytaylik, siz avval boks bilan ham shug'ullanganingizni aytdingiz, kickboks bilan shug'ullanganingizni aytdingiz. Masalan, o'sha kurashda aytaylik olimpiada o'yinlarida g'olib bo'lib, keyin o'zingiz uchun sportchilar bo'ladi, o'ziga vizov tashlaydigan sportchilar bo'ladi. Sizda shunaqa rejalar bormi degan ma'noda savol berdim UFC ga o'tish haqida. Hozircha unaqa niyatlarimiz yo'q. Keyinchalik bo'lishi mumkin. O'sha chet el yig'inlari haqida gap ketadigan bo'lsa, sizga qaysi biri qulay? Masalan, butun O'zbekistonda hamma narsadan chetga chiqib, chet elda, xorijda zibor o'tkazishmi yoki O'zbekistonda zibor o'tkazish mashg'ulotida? Chet elda o'tkazish yaxshi. Qaysi faktorlarga ko'ra? Chunki O'zbekistonda hozir zibor o'tkazsak ham, baribir har kun o'zimiz mashg'ulotda birga cho'qlanib yurgan bolalarimiz bilan boshqa tog'iga borsak ham, o'sha bolalar bilan cho'qlanamiz. Boshqa chet davlatga chiqsak agar boshqa sportchilar, biz bilmaydigan sportchilar bilan kurashamiz, ulardan nimadir o'rganamiz, ular bizdan nimadir o'rganishadi. Shu yangilik bo'ladi. Mashg'ulotlarimiz, masalan, biz trenirovochni murabbiylarimiz beradigan mashg'ulotlarni biz bilamiz. Shuni har kuni qilib kelmoqdamiz. Boshqa davlatda borganimizda boshqa murabbiylar ham bizga ko'rsatma berib, mashg'ulot o'tishadi, ulardan ham bir narsa o'rganamiz. Tushunarli. 2018 yil Buxoro viloyat hokimidan Spark avtomobilini sovg'a sifatida olgansiz. O'sha mashinani kimga sovg'a qilgansiz? Spark avtomobilini sovg'a qilishganda yoshlar olimpiadasi o'tganimizdan keyin shu Sparkni uyga borib dadamga berganman. Dadam mashinalar borligi sababli haydamaganda, keyin sotib olganmiz. O'zi sportda olgan eng katta mukofot pulingiz qancha bo'lgan? Sportdan. Sport orqasida masalan jahon chempionati. Jahon chempionatidan keyin Buxoroda uy berishgan. Buxoroda uy berishgan. Uy, mashina, bu menimcha o'sha yosh sportchi uchun juda ham katta yutuqlar. Hech kimga sir emas. O'zbek sportchilarni o'sha O'zbekiston sport kurashlari assotsiatsiyasi raisi Salimboy Abduvaliyev bilan munosabatlari ancha yaxshi. Bular sizni o'sha u odam bilan munosabatingiz qanaqa? Salimboy Abduvaliyev bilan munosabatim juda yaxshi, chunki yoshligimizdan shu Osiyo chempionatidan yoshligimizdagi shu birinchi Osiyo chempionatimizdan keyin Salimboy aka o'zlari chaqirib shu olimpiadagacha qayerda qanday sportlarni o'tashdi, boshqa narsalarni o'zlari murabbiyimizga aytib, o'zlari bizni jo'natganlar boshqa davlatlarga. Olimpiadadan oldin 3 sportimiz bo'lgan, shu O'zbekistonda, keyin Dog'istonda bo'lgan, keyin Rossiya Kislovodskda bo'lgan. Barchasiga Salim aka o'zlari yordam berib, murabbiyimiz bilan birga jo'natishgan. Hozirda ham xullas, hech qachon sizni o'zi siz nafaqat sizni balki kurashchilarimiz hech qaysisi xafa bo'lmagan Salim akadan. Har doim hammani munosib o'sha qo'llab-quvvatlab kelgan. Boshqa sportchilarni bilmadim, lekin men xafa bo'lmagan. Siz borgan eng chiroyli shahar, dunyoni juda ko'p davlatlarda bo'lgansiz, siz borgan o'sha orasida eng chiroylisi sizga eng yoqqan? Eng yoqqan Amerika. Amerika, Brooklyn. Nima? Mahet. Siz Instagram'ga kuzatib boryapman. Qo'ygan rasmlaringizdan ham juda ko'p yaxshi xotiralar qolganga o'xshaydi. Siz olgan eng zo'r sovg'a? Qanday endi? Masalan, o'sha mashina olgan haqida, uy olganingiz haqida. Undan boshqa masalan, oilada bo'lishi mumkin. Qaysidir tug'ilgan kuningizda otangizlar yoki boshqa oilangiz a'zolari bergan bo'lishlari mumkin. O'sha. Endi karantin paytida
tug'ilgan kunimda uydagilarim Qur'on kitob bilan tafsir kitoblarini sovg'a qilishgan. Eng zo'risi. Eng zo'risi deb. Yana bir savol. Siz gaplashgan eng mashhur inson. O'ylab ko'ring, vaqt bor. Mashhur inson kim bo'lsa? Vaysar Saidiyev bo'lsa kerak. Kurashchi. O'zim ko'rib nima qilganimni oldim. Tushunarli. Endi blitz savollar ham bor. Sport yoki do'stlar? Qanday do'stlarga qarabdi? Yoshlikdan birga bo'lsa. Masalan, umumiy do'stlaringiz va sport. Qaysi? Do'stlar bo'lsa kerak. Do'stlar. Lekin masalan, do'stlar bilan qanday choyxona yoki yig'inlar bo'lsa, sport mashg'ulotingiz bo'lsa, sportni tanlashga majbursiz. Lekin umumiy ma'noda do'stlarga ham qaraladi. Yoshligidan o'sgan, birga o'sgan do'stlar bo'lsa kerak, do'stlarni taniyman. O'zingizni chin do'sti bor insonman deb hisoblaysizmi? Hisoblaymiz. Siz o'zingizni kimgadir chin do'stman deb o'ylaysizmi o'zingizni? Bilmadim. Buni bilmaysiz. Yaxshi. Haqiqiy Olimpiada haqida gap ketyapti. Olimpiada oltini yoki barcha yutuqlaringiz, barcha medallaringiz. Kattalar olimpiadasi deyapsiz. Kattalar olimpiada medallari. Demak, o'sha jahon chempionati, boshqa hamma medallaringizda olimpiada oltiniga almashishga tayyorsiz. Tushunarli. Osh yoki kabob? Kabob. Kabob. Buxoro yoki Nyu-York? Buxoro. Taklifimizga rad javobini bermasdan mehmonimiz bo'lgani uchun yana bir marta rahmat. Sizga keyingi faoliyatingizda o'sha Parij Olimpiadasi, bundan tashqari jahon chempionatlarida omad va zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Muxlislaringizga bo'lgan fikrlaringiz bo'lsa, bemalol shu kameraga qarab qolasiz. Onam bor, shu ko'rsatuvlaringizga chaqirganingiz uchun kattakon rahmat. Hurmat qilib chaqirganingiz uchun. Barcha O'zbekiston ahliga sportchilarga, barchalariga sog'lik, salomatlik tilayman. Barchangizga kelajakda ko'plab yutuqlar tilab qolaman. Rahmat. Rahmat intervyu uchun.